Sizga konni millionlarga baholab sotishmoqchi. Lekin bu raqam qayerdan olingan, sotuvchining so'zidanmi yoki haqiqiy hisob-kitobdanmi? Mustaqil auditsiz bitim, bu korkorona xarid. Zaxiralar orttirilgan bo'lsa, siz mavjud bo'lmagan boylik uchun pul to'laysiz va investorlar oldida javob berasiz. Geotrust konning haqiqiy qiymatini ko'rsatadi. Biz zaxiralar va resurslarning mustaqil auditini hamda to'liq due diligence tekshiruvini o'tkazamiz. Zaxiralarni GICS va JORC standartlari bo'yicha hisoblab, himoya qilamiz. Natijada qo'lingizda bitim va investor uchun obyektiv, hujjatlashtirilgan baho bo'ladi. Siz aktivning real qiymatini bilib, ortiqcha to'lovdan va xavfli bitimdan himoyalanasiz. Investorlar esa raqamlaringizga ishonadi. Geotrust, geologik съёмка dan TEO va zaxiralarni himoya qilishgacha to'liq sikl, kalit topshirish sharti bilan. Bitimdan oldin bizga qo'ng'iroq qiling, koningizning haqiqiy qiymatini bilib oling.